Bir kun dunyolardan ko'chib ketaman. Bir kun yolg'onlardan kechib ketaman. Siz meni izlamang. Topolmaysiz hech. Bir kun jannatlarga qochib ketaman. Juda ham oz qoldi. Manzilim tayin. Sabrim tugab borar kun o'tgan sayin. Yashab ulgurmagan kapalakdayin. Bir kun jannatlarga qochib ketaman. Demang, bu devona. Demang, bu tentak. Meni aytganlarim, balki bir ertak. Shunday so'zlayapti mendagi yurak. Bir kun jannatlarga qochib ketaman. Ko'zim qamashtirma, yolg'onchi dunyo. Meni adashtirma, yolg'onchi dunyo. Seni aytganlaring barchasi ro'yo. Menchi jannatlarga qochib ketaman. Orzum shu, baxtim shu, g'amu anduhim. Tanim tuproqniki, ko'kniki ruhim. Onam yig'lab eslar, jannati qizim. Bir kun jannatlarga qochib ketaman. Shu she'rim qoladi mendan xotira. Meni eslab yana bo'lmang dilxira. Afsus ham qilmayman, hatto bir bor. Bir kun jannatlarga qochib ketaman. Xasta yuragim jim, bermaydi ovoz. Jilmagancha o'lib qolaman xolos. Bir qo'lda qalamim, bir qo'lda qog'oz. Bir kun jannatlarga uchib ketaman.